Navbatdagi lavhada esa Surxondaryo viloyatida yuzaga kelgan mudhish holat haqida gap ketadi. Ayolning jazmani ayolning qonuniy erini uyiga borib o'ldirib kelgani aytilmoqda. Vaziyat yuzasidan nimalar ma'lum? Denov tumanida yashovchi ayol 2020-yilda turmush o'rtog'ini Rossiya Federatsiyasiga ishga ketganligidan foydalanib, o'zidan 16 yosh kichik bo'lgan yigit bilan ishqiy munosabatda bo'lib yuradi. Joriy yilda o'z uyiga qaytib kelgan erkak turmush o'rtog'ining harakatlaridan shubhalanib, uning pasporti orqali shaxsiy telefonda gaplashilgan va yozishilgan xabarlarni tekshirmoqchi ekanligini aytadi. O'zining kirdikorlari fosh bo'lishidan qo'rqqan ayol esa bu haqda ishqiy munosabatda bo'lib yurgan erkakka xabar qiladi. 2022-yilning 24-noyabr kuni esa tunda yuziga niqob taqib kelgan erkak o'z uyida uxlab yotgan Dilmurodni o'tkir tig'li jism bilan bir necha marotaba urib, tan jarohati yetkazadi. O'zini o'nglashga ham ulgurmagan erkak voqea joyida vafot etadi. Denov tumanida Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i boshchiligida mazkur holat yuzasidan jinoyat muhokamasi o'tkazildi. Vafot etgan erkak 2017-yildan buyon 7 marotaba chet elga ishlash maqsadida borib kelgan. Oiladagi xiyonat, begunoh bir erkakning vafoti, 3 nafar farzandning esa yetim bo'lib qolishi bilan yakunlandi.